O'zgalarning yutug'in ko'rib, hasaddan yuragi poralar. O'zi yemas, o'zgaga bermas, salom sizga ichi qoralar. Hech qachon to'xtamang chaynashdan, g'iybat o'chog'ida qaynashdan, to'xtamang yomonlab sayrashdan, gazni bosing ichi qoralar. Omad kulib boqsa bizlarga, alam qilyaptimi sizlarga? Davleniya oshib ikki yuzlarga, battar bo'ling ichi qoralar. Kovlashda eng zo'r o'zingizda, hasadli cho'g' bor qo'lingizda, bo'ldi-da endi qo'yingizda, uyalingda ichi qoralar. Sizga g'iybat shuncha shirinmi yoki ko'rolmaslik erinmi? Insonning qadri bir tiyinmi? Hadis o'qing ichi qoralar. Bizga tuy kelsa sizlarga aza, qiynalib qolsak sizlarga mazza. Qalbingiz ham chirigan toza, kengroq bo'ling ichi qoralar. Biringiz ikki bo'lmaydi qarang, doim asablaringiz tarang, ko'zingiz ko'r, quloqlar garang, davolaning ichi qoralar. Ko'rolmaslik darddir bedavo, hozir ko'p tarqalgan bu vabo. Mayli, bir kun topilar davo, tuzalarsiz ichi qoralar. Orqadan chaynaydi nomardlar, yuziga aytadi chin mardlar. Burgutdan berkinar kalxatlar, qo'rqoqmisiz ichi qoralar? Qalbi pokka berarkan Alloh, ko'rolmaslik bu katta gunoh. Bir marta deng astag'firulloh, yaxshi bo'ling ichi qoralar. Uzr yashirolmay qahrimni, ozgina sochdimda zahrimni, boshqa chiqarmanglar jahlimni. Odam bo'ling ichi qoralar. Hadis o'qing ichi qoralar.